Assalomu alaykum. Aziz muxlislar, aziz подписчик lar, aziz mehribonlarim. Sizlar uchun bitta she'r yozdim. Marhamat, tinglang. Molu dunyoga ko'ngil berma. Omad. Umring bo'yi quraverma imorat. Barchasining bor hisobi qiyomat. G'animatsan, ibodat qil, ibodat. Davlat bersa, miskinlarga nazar qil. Harom xalijdan kelsa molu davlating, undan hazar qil. Umring tugab borar, shuni bil, borgan joying mozor bo'lar. Agar sen jannat yuzin ko'ray desang, Allohga faqat shukr qil va ibodat qil. Ramazon Botiy she'ri. Maxsus.